Keling bitta ko'rsatib qo'ying. Nech pul ketdi deb o'ylaysiz mana shu sanuzorga? 8 million 200 ming so'mga bitirib berganmiz. Polностью mana shu hamma aksessuarlarni o'ziga. Kafillardan tashqari dekorativniy santexnikani o'ziga. O'tga listovoy vanna qilib berilgan. Listovoy tropический dush Bau firmaniki. Korpuslari latunniy, yaxshisidan olganlar. Bu haqiqiy tropikani mazasini beradigan leykalari bor mana. Usagi, leykasi, polностью hammasi mana shuni o'zida joylashgan. Bundan tashqari rakvina 50-50 high-tech ko'rinishda. Mana smisitillari ham Bau firmaniki bo'lgan. Aksessuarlar zubni shotkaga, melnitsiyaga, oyna bo'lgan, katta 80 ga 60, yo'qda veshelka, sochuv ochuvlarni quritishga, bundan tashqari 80 santimetrlik 304 sushilka. Shampunlarni qo'yishga burchagiga bitta polka ham qo'yib berganmiz. Dugalari, pardalari. Ertalab ko'pincha hammom tualet zaynat bo'lib qoladi. O'shani hisobini olib, chotki dizaynerskiy решение qilingan. Kiruvchilarda chap taraf tualet. Bu yoqda bemalol birinchi odam yuzini yuvayotganda, ikkinchi odam bu yoqda bemalol ishini bitiraveradi. Kimga shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi.